kelib ketdi necha dunyolar. Kuldi hayot, yig'ladi o'lim. Sen deb qurbon bo'ldi bobolar, ular ketdi. Sen qolding tilim. Belanchaging uzra qoshg'ari, kuylab o'tdi qadim navona va navqiron yaproqlaringga. Dil qonini berdi Navoiy. Vatan uchun baxsh etib jonni. Kechib olov kirib daryoga, farzandlaring to'kkan har qonni shimirding sen o'xshab giyohga. Ona tilim, omon bo'lmangu. Sen borsan ki men ham o'lmayman. Tildan qolsam seni Oybekday, men ko'zlarim bilan so'ylayman.